Ha. А, полный oq qilgizyapsizda. Ha, такой оттенок tariq. Ha, zo'r, yo, zo'r, zo'r. Ha, bu tayyor bo'lmagan halida. Pardalar chunki слишком yorug'ku. Lekin rosa katta qilibdi xonalarni. Pardalar bo'ladi, anaqa bo'ladi. Вот. Ha, bu yerda ham eshik qilibdi-yu mana. Zal. Ha, bu. Eshik degan, Да. chiqadigan. Холл, холл da bu. Ha. Bo'ladi. Bu oshxona. Ishchi ishlaydi. Ish avjida. Bu oshxona. Oho. Ancha katta o'ziznikidan. Bunaqasiga anaqa bo'ladi и остров ham bo'ladi. Ha, bu yerda. Ha, o'rtada anaqa. Island. Ingliz tilida topdik. Остров Island. Bu yoqda mana kompot. Ha, tashqariga chiqish. Летний кухня tomonga. Ancha bitibdi. Ancha bitgan. O'tgan safargidan ancha bitgan. Böyle mana. Shu bag'i beshinchi etajga qarab chiqib ketish. Va mana podvalda kelyapti. Ha, bu yerdan bitta спальня, bu yerdan eshik bor. Ha, bu anaqa Bo'lyapti, boshqa qilyapti, bu yosh bola garderob. Garderob, Mana bu yoq mana anaqa. Vanna, tualet. Ha, bu yerda ham ancha bitirib qo'yibdi. Shu bo'lgan, mana tayyor hammasi. Mana bular hammasi. Ancha bitibdi. Испанский, итальян. Испанский, итальянский, да. Mana bu. Hammasi uchun. Ha? Испанский. Hammasi anaqalar, nima deydi, немецкий anaqalar bor. Anaqaga kirish uchun. Batareykalari. Mana bunaqa. Mana bu yoqqa anaqa garderob встроенный qilaman. Nima deydi? Quradigan garderob. Garderob, ha, Bu ha. bitta xonaniki. Bu ham bitta, har bitta xonaga bo'ldi-yu. Mana kiyimim bo'lsa, bitta u yetmaydi, bek. Shu kiyimimni Alibekka tashlab kelsam kerak yo'q. Past bor, tepa bor. Past ham ancha. Past ham katta, past garderobli bo'ladi. Agar полный pasti garderob bo'ladi-da. Oh, pol ekan u. Oh, mana yerda ham bitta xona, garderob. Mana yerda bitta garderob. Oh, mana. Garderob uchun qancha xonalar bor bu yerda. Прачечный bo'ladi, bu yoq hammom. Bu sauna hammomlar. Muzdek past ekan. Ha, mana. Bo'ladi. Birinchi etaj, ikki, ikki, uch, to'rtta etaj. Дом bo'pti-da, дом, to'rt etajli дом bo'pti. Mana yerda ham, oho, mana yerda ham ancha katta. Remont dedi, man masalan har bitta ishlatayotgan narsamni качественный bo'lishini xohlayman. Да, конечно. Jonga tegmasligini xohlayman. Mana shunaqa bu спальня. Ha, bu спальня mi? Спальня bu kimniki bilasiz? Siznikimi? Said. Kelinniki. Kelinniki, ha, bo'ldi. Bu yerda bedroom. Bu yoqda wardrobe, garderobi bo'ladi bu yoqqa. Ha, bu yerda garderob. Ag'van tualet. Bunaqa deng. Hozir. Lekin anchagina parda ketar ekan har bir etaj. Lekin menda pardachi tanishim bor. Kafelar kirdi hozir. Kelin. Chiroyliligini qarang. Kafel вообще chiroyli. Hamma tayyor. Anaqalarni qo'ysa bo'ldi. Lekin oyna ko'p ekan. Ancha menda pardachi bor. Ha? Tanish bor pardachi. Ha, bo'ldi. Oynasi, oyna ko'p ekan rosa. Ishlarni ko'rsatasiz. Ha, ko'rsataman, Instagram bor. Oho. Bag'da yana tepaga chiqish. Mana bu yoqda Mana yerdan bitta bitta katta. Tepaga bitta tualet vanna bor bu yoqda. Bu yoqda спальня. Besh etaj o'zi ham дом bo'pti. Дом, дом, дом. Besh etaj. Besh etaj дом bo'pti. Bu yoq спальня. Bu yoq balkon. Balkon. Balkon ekan. Balkoncha такой. Bu yoq tanlashing kerak. Tepa bor. Tepa eng dahshati, mani sevgan joyim tepa bor. Shashlik qildi. Mehmonxonada endi. Ha, bu uchinchi etajni спальня si. O'rtoqlar, bu uchinchi etajni спальня. Bu eksklyuziv video bo'ldi. Hech kim ko'rmagan. Nilufarxonim Usmonovani to'rt etajlik hovlilar. Qo'yma, qo'yaman agar xo'p desangiz. Hamma yopib qo'yibdi-yu, lekin. Ha, да. Ha, eshigi bor ekan. Chiqamiz ya. Bu yog'i bor, bu yog'i ko'cha, uni unaqa. Bu oynadan qilinadi dedingiz, a, bu? Bu oynadan qilinadi, пока mana bunaqa yopib qo'ygan tepasini, просто endi. Beshinchi etaj bu. Yopib qo'ygan, а так qo'rqmang, qamishdan bo'lmaydi. Qamishdan bo'lmaydi. Oynalardan bo'ladi, mana ochilib yopiladi. Beshinchi etaj. Bu esa mahalla. Qiladigan xona. Sport zalim bu. Sport zal. U tomoni shashliklar qilib, Shashlik zona bor. Летний zona. Bu sport zal. Bu sport zalda, oho. Bu yoqda sport zal. Bu yoqda, u yoq tarafda shashlik, barbekyu bar bor. U tomonda. Bu yoqda basseyncha bo'ladi. Ha, o'ta. Tepada, ha. Tomda. Вершина da, tomda basseynchasi bo'ladi, o'tiradigan zona bo'ladi. Ya'ni chill zona deyiladi, shunaqa bo'ladi. Bu yoqda Chill zona. Bizda zo'r narsa bor bu yoqda. Qarang, qanaqa anaqam bor. Bu yoq bekiladida. Nima derdi? Кладовка ga o'xshagan katta. Oynali bo'ladi-ku u tomoni. Кладовка m Bu bo'ladi. yerda ham oynadan bo'ladi. Idish tovoqlarim, yengilarni olib kelib taxlayman shu yerga. Hammasi chiqadi anaqadan. Mana, zinalar ko'ryapsizlarmi? O'zingiz uchun, bilishingiz uchun, 5 etajlik bu почти дом qurilyapti, дом. Zinalarni Mashalloh, qiladi, ko'z tegmasin. Rang beradi. Ha, ana keyin уже mebellar, встроенный larni qo'yishga boshlaydi. И garderob. Olib qo'ygan. Garderob bor, garderob. Garderoblarni, o'shani tanlash kerak, bu narsalarni qilish kerak. Garderob ham bor, tanish, mebel qiladigan. Garderob bor, mebel qiladigan. Bu hozir mana uchinchi etajga tushdik. Pastga yana tushasiz, tepaga qilib. Mana, pastga tushasiz. Mana, tepaga qarab chiqasiz.